Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan YouTube kanalimiz obunachilar. Mana bugun darvozamizni Toshkent viloyati Qibray tumaniga olib kelib o'rnatmoqchimiz. Xudo xolasa chiroyli qilib, obzorlarni qilib, oxirigacha videoni ko'ringlar. Oxirida materiallari, darvozani o'rnatish joylari hammasi bilan tanishtirib o'tamiz yaqinda. Tosh ko'chadan yurmang bala, qoqilib ketasiz, yiqilib ketasiz. Tosh ko'chadan yurmang bala, qoqilib ketasiz, yiqilib ketasiz. Chiroylikka ko'ngil bermang, da'da qalasiz, ey da'da qalasiz. Chiroylikni yuzlarida atri bardir, chiroylikni yuzlarida ifasi bardir. Dillarida yashirin hilasi bardir, ey hilasi bardir. Ey bola bola bola, tog'dan keling, yalang oyoq tikan zordan keling. Qo'shnimizni fel yaman uyda yo'q, shomda keling. Ey bola bola bola, tog'dan keling, yalang oyoq tikan zordan keling. Qo'shnimizni fel yaman uyda yo'q, shomda keling. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana darvozamizdan shom vaqtiga kelib, xudo xolasa o'rnatib bo'ldik. Tomonni ham yopib bering deyishgan, bu tomonni ham yopib. Chiroyli qilib profillari. Xo'p, yon stoykalar 10 yon profilda bo'lgan. Yonlarga borib tanishtirib o'tamiz. Bular 10 yon profilda kerakligida bo'ldi. Xullas 8 ga 4 da bo'lgan. Franki profillar. Listlar, joylari mana 2 qavat shumkali bo'lgan, ortiqcha ovozlar chiqmaydi. Darvozamiz ideal. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkalarimiz bepul. Har doim sizning xizmatingizda. Bitta like tugmachalarini bosib qo'yinglar.